Yo, hammaga salom, do'stlar. Hammaga salom. Doimgidek hozir. Doimgidek Abu Roblox. Bugungi videomiz doimgidek Asmo. Klaviatura. Bugun shu klaviaturadan o'tamiz. Mana, ko'rishlaring mumkin. Mana shu klaviaturadan o'tamiz. Ikkinchi qism. Maqsadimiz ikkinchi olamga o'tish edi. Maqsadimiz ana shu 120 level bu ikkinchi olamga o'tish. Bungacha biz mana shu olamda suv olamni nima deydi, kuchaytirib turamiz. Keyin ikkinchi olamga o'tamiz. Xo'p, yaxshi boshlanishga. Ay, shu qimirlab ketyapti ekranim. Chekkasini olsalar ham bo'ladi-da shuni. Hoppa. Uncha 80 level qilolmadim, vaqtim yetmadi. Bugungi 81 level qilishga qilalamizmi 81 level? Yo'q, yo'q. Voy, birga bir ulgurdim. Ya, aytgancha yangi anaqangi oldim. Nima dedi buni? Eliksir dedimi orqadagi? Hozir mana. Mana yangi oldim. Juda ham qimmat ekan bu. Juda ham qimmat ekan. Yo'q, shu yerdan ham tushib ketadimi? Hop, obunachilar, katta obunani bosib qo'yasizlar. Mana kuchayam olibsizlar. Bitta obunalaring menda katta motivatsiya beradi. Tezroq sizlar kommentariyaga yozib ketinglar. Minecraft zo'rmi yoki Roblox? Sizlar kommentariyani har bittasini o'qib chiqaman. Qaysi biri yutsa, qaysi biri yutsa, o'sha o'yinda reklama, o'sha o'yinda keyingi anaqa videolarimizda aytaman. Qaysi o'yin yutganini. Qaysi o'yin yutganini aytaman. Ha, ketdi. Voy! Shu yomon bo'lsa bir omadsizim kelyapti. Bir yarim kadan beryapti. 2 kadan bersa nima bo'lar ekan? Iye. 2 kadan bersa nima bo'lar ekan? Yo'q. Ha, qaltirab ketyapti. Sapchishni bosaman deb turib shu, qaltirab ketyapti qo'lim. Hop. Ha, o'tolmadim. Bu nima? Hop, ketdi, ketdi, ketdi. A, o'sha gap Minecraft qaysi o'yin zo'r? Minecraft yoki Roblox? Qaysi biri sizlarga? Qaysi biri zo'r? Siz kommentariyaga yozib qoldiring. Kommentariyaga yozib qoldiring. Yomon sekin yuryapman-da. Ha, agar Robloxga chit qo'yib bo'lsa, sizlar chit qo'yib bo'ladi deb kommentariyaga yozib qo'yinglar. Men chit qo'ymoqchi edim-da, topolmayapman chit. Agar sizlar chit qo'yishni bilsalaring, videolaring bo'lsa, birgalikda ko'ramiz videoni. Balkim stream qilarman. What the hell, bro? What the hell, bro? What the hell, bro? 1 second ulgurman, 1 second ulgurman. Voy! Xo'p, qani, qani, qani. Bu 80 leveldan qilolmasa kerak. Kim cheat bilsa, yana o'sha gap, Robloxda kim cheat o'ynashni bilsa, men o'sha videolaringni men ko'rib birga videoga men ham olaman, sizlarning videolaringni birga ko'ramiz. Kommentariyaga meni video men bilaman yozib qo'ysalaring, YouTube kanallaring bo'lsa, man o'sha YouTube kanaliga ko'raman. Agar o'xshasa, obuna, layk bosib qo'yaman man. Manga ham obuna va layk bosib qo'ying. Voh. Lekin yaxshigina kuchaydim. Hop. Hop, hop. Oyo. Roblox yoki Minecraft, qaysi biri zo'r, yozib qoldiring. Kommentariyaga yozib qoldiring. Masalan, menga ikkalasi ham. Ikkalasi ham zo'r men uchun. Agar ikkalasi ham zo'r demoqchi bo'lsalaring, obunani bosib qo'yinglar. Agar Roblox zo'r, agar Minecraft zo'r desalar, obuna bo'linglar. Roblox zo'r desalar, like bosinglar. Hop. 0-0, kim shunaqa o'taladi? 0-0 o'tdim o'zi ham. Ha, keyin sizni shunaqangi klaviaturada sizni levelingiz necha, yozib qoldiring kommentariyada. Agar mendan leveli o'tsa, man hozir levelimdan o'tsa, sizni levelingiz, sizni kommentariyangizga man like bosib qo'yaman. Like bossalaring, sizlarga like qaytaraman. Kanallaringga sizlarga ham like bosib qo'yaman. Like va obuna bosib qo'ysangiz, sizlar kommentlar sizlarga qaytaraman. Hop. Ketdi. Judayam qiyin bo'lib ketdi buni o'tish. Avvalgi safarda oson edi bunaqa joylardan o'tish. Qanaqangi kubik ekan. Voy, ulgurdimmi? Ulgurdim. Vashitdan oldingi videolarimda ko'rsalar ham o'tishim oson edi. Bu safar vashi qiynalyapman. Sabab nimaga? Kim biladi sabab nimaga? Manimcha 79 levelda ham qilish vashi oson bo'lmaydi. Bizning maqsadimiz 120 level bo'lish. Ye, ha, ha. Bitta o'tolmayapman, lekin birgina olsam ham. Dahshat. O'sha kecha boraman, o'sha yerda oyoqchadan o'taman. Mana shu sразу oyoqchadan o'tarsam, agar sizlar like va obuna bosasizlar. Agar hammasi hozir hammasidan o'tsam, buni birgina olsam, sizlar obuna bo'lasizlar, obuna va like bosib qo'yasizlar. Давай, давай. Obuna va like bosib qo'yasizlar agar men o'tirsam. Oxirgi levelim yetgan joygacha. Siz. Lekin baribir like va obuna bosib qo'yinglar, xursand bo'laman. Mana endi shunaqangi. Endi, ana endi. Yo'q, endi emas. Ye? Ye? Ye, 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 ye. Nima, nima, nimasi bu? Nimasi bu? Nimasi bu? Nimasi bu? Nimasi bu? To'xtanglar, to'xtanglar, obunachilar. Obunachilar, nima bo'ldi hozir? Sezdilaringizda. Teleport bor, Ah, o'tolmay qoldim. Nima bo'ldi obunachilar? Obunachilar, ye baby. Mana akacha kapchasi. Kichkina. Nima bo'ldi hali endi? To'xtanglar, hozir qaytarib ko'rishim kerak. Nimadir narsa bor. Vosh, nimadir narsa bor. Havla, yuzni bosib yuboribman. Endi oxirigacha borib qo'y. Mana shu boraman, aniq. Borishim kerak. Chunki men кубик oldim, endi oxirigacha boraman. Yu, bitta sabchi yarim joyga boryapti. O'tib ketdimanmi? Voy, yurishim. De. Agar 12gacha boraladi deb o'ylasanglar, давай. Obuna, like bosinglar. Obuna, like bosinglar, boraman, boraman, boraman. Ye. Давай, ketdik. Voy. Voy! Voy, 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 voy. Ibi, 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 ibi. Hozir mumkin. Sizlar ham sinab ko'ringlar. Balkim bo'lar. What the hell, bro? What the fuck, bro? What the fuck is this? Ah, buni qizimdagi ham sapsa bo'ladimi demay? Sizlar ham sinab ko'ringlar, balkim sizlarda ham o'xshab qolar. Menda hozir nima bo'lib, bug bo'lishi kerak. Yo, shunaqangi narsasi bormi? Ay. Voy da. Voy, nimaga o'tolmayapman? Voy. Кубигim tugatib bo'lmaydi, ishqilib. What? Qanaqa? Yo, xullas, obunachilar. Shunaqangi narsa bor ekanki, beshta bagi bor ekan. Sizlar ham sinab ko'ringlar. Agar o'xshagan bo'lsa, kommentariy, like va obuna bo'lib, kommentariyaga like va kommentariyaga o'xshadi deb yozib qo'yinglar. Hop, obunachilar, 9-stek 79 level oz qoldi. Oz qoldi. Ana u mana o'tolmadi. Oz qoldi. Ammo bag haligi bag yomon zo'r ekan, ha? Haligi bag zo'r ekan. Ayniqsa umrida o'xshamaydi, mana o'ziga qo'yinglar. Ha, umrida o'xshamaydi. Jebe jebe jaba jaba maji. Anaqamdan yurar ekan, rangimdan. Avroya deydimi, rangimdan yurar ekan. Hey, bag bo'lyapti, kirar ichiga 80ga. Bir kun olamiz. Xo'p, qani. Haligi bagni sinab ko'ramiz. Voy, o'tolmadim mayli. Voy, qanday o'xshayapti bu? Qanday bu shkalandga o'tirib olsam bo'lmayapti. Lekin anavi shkaland вообще zo'r. Bag bo'lsa ham вообще zo'r bag ekan. Sinab ko'ringlar. Agar o'xshab qolsa, shunaqa doim shuga sakrab, osonroq bo'ladi. Nima deydi, yiqilib tushaman desalar, o'sha shkalandga qilasizlar. Shkalandga qilsalar o'lmaysizlar. Oh, hamma shu yerda ekan-u. Друзья tashlanglar, men hammalaringni olaman. Niklaringni yozib qo'ysalar, men o'zim tashlayman. O'zim tashlayman, друзья. O'zim друзья tashlayman. 10 stage. Levellaringni yozib ketinglar. Robloxda levellaringni yozib ketinglar klaviaturada. Mana shu o'tib ko'raylikmi? Voy. Hop, qani bismillah. Voy! Voy! Oy, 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 o'tdim, yaxshi. Hop, yaxshi. Hop, ketdi. Video davom etyapti. Ishdan o'tolmayman, obunachilar. Obunachilar o'tolmayman, yo o'talamanmi? O'talasizlar deganlar, menimcha o'tolmayman. Qani orqaroqqa. Voy, 100% ga o'tolmas. Mayli. Minijon gapirmoqchi. Qani Minijon gapirchibdi gap. Qani Minijon oldimda. Salom do'stlar, sizlar bilan Minijon. Minijon lekin o'yinda emas u. Nima bu salom deyapti? Nega katta xolasini uyida bo'lsa ham salom beraveradi, bilsalar. Katta xolasini yam yam qilib turib, "Assalomu alaykum" deyaveradi. Shunga like bosinglar. Yo, тапочка, Minijon тапочка uchun, men тапочка si uchun ham like bosib qo'ydi. Тапочка si chunki erib ketgan, bunaqa 48 gradus issiqda. What? Whoa, comeback. We do 9 stage. A, Minijon bilan keyingi o'yinlarda Minijon bilan o'ynaymiz. Agar Minijon bilan o'ynayman, Minijon bilan o'yna deb yozsang, keyingi motivatsiyasi oshadida Minijonni. Minijonni motivatsiyasi oshadida. Biz bilan o'ynaydi Minijon. Xullas, 79 levelgacha bordik. Juda ham qiyin level olib borish. Sizlar bilan Minijon bo'ldi va So'xajon bo'ldi. Minijon gapirdi demoqchi edim. Sizlar bilan So'xajon bo'ldi. Va xayr. Undan oldin bitta reklama. Mana birinchi kanalim, obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. Mana shuga obuna bo'lib qo'yinglar mana. Juda ham fikrlar kam kommentariyadan, keyin kommentariyadan bitta kommentariya, masalan, qaysi videoga? Eng oxirgi video mana. Shu videoga fikriga bu Robloxdan voy, buncha yozishim qiyin. Salom. Xuddi shunaqa deb yozib qo'ysalaring, Abu Robloxdan salom deb yozib qo'ysalaring, man juda ham xursand bo'laman. Abu Robloxdan. Abu Robloxdan salom. Shunaqa deb yozib qo'ysangiz juda ham xursand bo'laman. Mana qidiruvga borib turib, Abu Roblox. Bu mana birinchi kanalim mana. Mana. Bu mani qani? What the hell? Mana. Mana birinchi kanalim bu. Ikkinchi kanalim mana Suxajon deb yozsalar birinchilardan bo'lib chiqib keladi. Va o'shani bossalang mana videolarim bor. Videolarim bor. Lekin mana layklarim uncha bo'lmayapti. Mana 52 dona layk atigi. Nega? Nega layk bosmaysizlar? Bir-biridan qiziq videolar, mana foydali Minecraftda Java versiya qilganman. Lekin sizlar layk bosmaysizlar. Va xayr, layk bosinglar, obuna bo'linglar va